Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sizlarga mana ekishga tayyor nihollarimiz bor. Badring pomidori, baqlajon, qalampir, har xil navdagi ko'chatlarimiz ekishga tayyor akalar. Mana misol uchun mana shu ko'chatlarimiz Fantino sorti. Bu 4 quloq bo'lib qolgan, 5 quloq joylari ham bor. Har xil nimada qilib beriladi ko'chatlar. Bunimiz Miracle degan yangi sortimiz. Nariyada Forter bor. Nariyada Colonies bor. Kiban firmasiniki yaxshi mokareski urug'lar. Ular ham yangi navdan. Xudo xolasa behijolat naqmaydi, hosildorligi yuqori. O'ta bozorga ham yaxshi, bilisk berish yaxshi, hammasi yaxshi. Men sizlarga yana tanishtiradigan bo'lsam, yaqinroq keloring Ibrohim aka. Bu yerda hozir 4 xil sorti bor bu kap tipisamizda. Ya'ni boshqa tipisalarda yana boshqa sortlarimiz bor. Bunaqa stakanda 12 ga 13 lik stakanda zakazga ham qilib beramiz mana. Uzoqroq o'sha kechroq ekaman degan haligi parvoydan, yoqilg'idan sal tejab ekaman deydigan insonlarga bunaqa zakazlarimiz ham bor. Joydan jichi o'tkaziladi-yu, lekin sifatli ko'chat olinadi. Shu baquvvat bo'ladi. Ekki bilan 15 kun xudo xolasa hosil olsa bo'ladi yuqori hosildan. Shuna ko'chatlarimiz bor. Buni sortda mana shu Miracle. Mana bu Colonies ko'chatimiz. Uni yaproqlari bo'lakcha o'zi. Klaus firmasini Colonies gibridi. Bu ham yaxshi o'ziga. Tanasi baquvvat, hammasi yaxshi. Xudo xolasa har xil turdagi ko'chatlarimiz bor. O'zbekiston bo'yicha yetkazib beramiz. Manzil Asaka tumani Axtachi qishlog'i. O'zlari kelib olib ketsa ham, o'zlari kelib olib ketsa ham kelishib, mana qilib olib ketilaveradi. Hech narzoroq narsa yil qatori qilib beramiz. Bu yerdagi sortlar ham shu Miracle. Bular zakazga qilinyapti. U nariyoqda Forter deganimiz bor, Kiban firmasiniki. Yaqinroq firmani paketini ham olib ko'rsatsangiz bo'ladi. Forter bilan Kibanniki, o'sha Miracle'niki bitta firma. Kares Koruk. Fantino ham o'zi yillar bilyapti. Fantino o'zi yilni og'ziga tushgan urug'. Yaxshi hosildorchiligi, bozorga bilisligi yaxshi. U Miracle F1, nariga Forte. U Fantino. Ha, pachka urug'. Bularni bir-biridan nima afzalligi bor? Afzalligi hosildorchiligida, keyin tez o'sib, tezroq ana bu rivojlanishida farqi bo'ladi. Misol uchun Miracle'larda biliski o'ta yuqori, keyin kaltaroq bodring. Shu o'zimiz ichki bozorga, tashqi bozorlarga, misol uchun Qirg'iziston boshqa joylarga ham yaxshi eksportda qattiq, yumshoq emas, bo'shashib ketmaydi. Shu tomonlama yaxshi qulay. Endi boshqa tipisalarimiz bor. Ularni ham ko'rsatamiz. Sedir, o'sha o'tkayli nima qilganmiz? Apollon degan urug'larimiz bor edi. Apollon jichi bo'shligi uchun bir kamroq qildik. Unaqa ko'p zakaz olmadik Apollon. Shular bor. Endi boshqa tipisalarimizni ot ko'rsatamiz sizlarga, ya'ni davomida. Talab aka shu Miracle bilan Fantino shularga ketyapti ko'proq. Keyin eskidan eski navimiz bor. U ham o'ta yuqori hosildorchiligi yaxshi. Nari tipisi, nari qatorimizda prilyotda pomidorimiz bor. O'tib ko'rsak ham bo'ladi. Mana yoqilg'i yoqadigan isitish nimamizda. Parvoz sistema. Kunduzi aka 20-25 bo'lyapti. Yomg'ir nimaligi uchun namni ko'tarish uchun tepalarni ochib qo'yganmiz. 15-18 bo'lyapti. Namlik ko'payib ketsa ham bo'lmaydi bu ko'chatlarda. Tez o'sib, xom o'sib ketib qoladi. Kechqurunlari 25-20 havoga, temperaturaga qarab, sovuq, issiqligiga qarab turib bo'lyapti. Anomal sovuq kunlari 15, eng kam 15-20 gacha chiqdi gradus. Ha, shunaqa bo'ldi. Buni shuning bo'yicha atoplinani avtomat boshqarsa bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Aqlli atoplinani hamma tipisamizda aqlli atoplinani qilingan. Uni batafsil ko'rsatamiz video davomida.
Yoqilg'isi ko'mir yoqiladi. Ko'mir ha. O'zimizda qirg'izni bila olmaydigan yaxshi sortlari bor, ulardan yoqamiz. Ko'mir olishda ham adashib qolmash kerak. Ko'mirni ham shu yiltiroq bila olmani yaxshisini olish kerak. Xoka emas. Bizda xoka yoqilmaydi. Xoka endi xoka ham yoqsa bo'ladi. Endi puldan tejayman deysiz, effekt pastroq xokaniki. Biz hali katta-kattadan olamiz. Shu yaxshi effektni. Aytgan gradusga chiqarib beradi. Hozir svet o'chiq mana dvijollarni yoqib qo'yganmiz, dvijollar ishlayapti. Pomidori bilan tanishtiraylik. Mana pomidorimiz. Bu alamina. Bu yerda bir 8000 tacha bor alamina. Nariyog'i Runner, Vardanza degan sortlarimiz bor. Bular yosh ko'chatlarimiz. Yaqinroqdan kelaoling Ibrohim aka. Alamina sorti ham o'ta hosildorchiligi yuqori. Yaxshi. Tanalari pishgan mana, hamma yoq joyida, Alloh xolasa. Chanaga kirib qolgan. Yaqinroq olib ko'rsangiz ham bo'ladi. Alaminani sorti ham yaxshi, Alloh xolasa. Endi buni bilmaganlar bo'lsa, mana Runner bilan Vardanza firmasiniki bor, Fito kompaniyaniki. Yaxshi, eng zo'r gibridlamasi nimadan bo'lyapti, yaxshidan. Hosildorchiligi yaxshi. Qaysi tarafdan afzalligi bor endi? Endi mevasi qattiq, Rossiyalarga misol uchun eksport, shu ko'k hamaylarni eksport qilib bo'lguncha yumshab boshqa bo'lib ketmaydi. Hosildorchiligi yuqori o'ta. Keyin har bitta yarisidan shu yaxshi hosil olsangiz bo'ladi. U 7-8 ta yarisgacha olsangiz bo'ladi. Simga yetguncha, xudo xolasa. Hali dehqonlarga beryapmiz, biroq hali nolib, mana buga yo'q mana. Mana Vardanzani ko'ring. Bu ham shanalab qolgan, xudo xolasa. Ko'chatlarimiz tomirlari kasallikka chidamli, ham yo'q, yaxshi mana. Tomirlari pokiza. Ularni emlab dori beramiz, Perukul Energy degan Fire firmalarinikini dorilardan beramiz. E'tibor kerakda hammasiga. E'tibor qilamiz, kecha kunduz qaraladi, mehnatga qarab rohat bo'ladi, xudo xolasa. Mana bu sortimiz Runner degan sort. Bu o'ta sifatli, hosildorligi yuqori. Ekkaningizdan keyin xudo xolasa 65 kun, 70 kun. Endi ekib qanday issiqligi, temperaturasini hamma yo'g'ini joyida qilib bersa, shu aytgan kunlarda pishadi. Ekib sog'lardan bari ehtiyot qilish kerak. Hosildorlik yuqori, bir kami 5 kilo, 6 kilodan olinadi kamida. Yuqori bo'lsa 8 kilo u ham yog'iga bo'ladi. Endi bitta tiplisada bodring bilan pomidori rivojlanish qiyin. Mana biz ham bodring bilan pomidorni o'rtasini to'sganmiz. Bodringga issiqlik kerak, pomidoriga barhavoroq havo kerak. Shunga alohida qilganmiz. Bu yerda bir 70 mingta pomidorimiz bor. Dekabrlarda tashalgan urug'lar bu yerda. Etap-etap qilib qilamiz biz shunaqa ko'chatlarni. Ha, pachka bular, pachka bular. Runner, Vardanza, shularga hozir alamin uchosiga talab yuqori bo'lyapti. Adriatkaga ham mana bo'lyapti endi Adriatkani. Sakasiga qarab qila olamiz aka. Adriatka ham yaxshi. Ko'pchilik bu sohani yangi boshlayapti-da. Ha. Texnikasini bilmaydi, to'g'rimi? Aha. Ha, yuriyrug'ini o'rgatiladi, telefon qilib bog'lanadi, shu ko'chatni yetkazib bergandan keyin yuriyrug'ini o'rgatiladi. Hamma yo'g'ini o'rgatib, bilmagan odamga o'rgatib, ancha o'zimiz bilmasak, bizdan katta dehqonlar bor, masalan, shu maslahatini olib, yordam berib, ish davomida yaxshi bo'ladi, xudo xolasa, hosildorligini. Endi asosan ko'proq ashyo agrotexnikasini yaxshiroq ishlovini bersa, hosildorchiligini yuqori oladi. Endi ekib qo'yib tashab qo'ysa ham bo'lmaydi. Xudoim ham aytgan, sendan harakat, mendan barakat deb. Harakatni qilamiz, Xudoim beradi. Shular endi boshqa tiplisalarga ham bir ko'rsatamiz, tanishtirib.
Mana aziz yurtdoshlar, mana bular katta stakanga qilgan zakasnoy. Kimga mana shunaqa ko'chatlar kerak bo'lsa, katta stakanda qilib beramiz. 8 quloq, 9 quloq, 10 quloqcha uy bo'ladi bu stakan. 13 ga 12 ga, bular yaqinda o'tkazilgan stakanga. Bu yerda Fantino, Favorit, Polonez shunaqa urug'larimiz bor. Nari tomonda ekilgan nimalarimiz bor. Bodringdan. Kechiroq ekildi unga. Mana kimga shunaqa zakazlar bo'lsa, qilib berishimiz mumkin mana kelishilgan narxdan. Tayyoru, lekin buni shashilmay ekadida. Yoqilg'isi yo'qlar, misol uchun, yoqilg'idan ekonom qiladiganlar ekadi buni. Ha, ekib turib, buni hali bu ekishga tayyor emas. Hali endi bu tomir otishga endi o'tyapti yangi stakanga. Hali bu barqarab, uji gullashga kelganda ekiladi bu narsa. Uzoq bilan 20 kunda pishadi. Kunisi uzoq bilan 20 kunda pishadi. Bu yerda bor bir 30-40 mingtaga yaqin bor bu yerda. Mana shunaqa qilib beramiz. Kimga mana shunaqa ko'chatlar kerak bo'lsa zakaz. Bu yerda Forter bor, Fantino bor, Colonis bor bu yerda. Shular bor. Ha, bu yerda endi bo'sh joy qo'ymasin deb ozgina joydan unumli foydalanaylik deb buni ekib qo'ydik. Papilyonka bo'ladimi prosta? Yo'q, bular papilyonka emas. Ha, kapinetsa qoladi shunday holatda. Razmerlari qanaqa sir bo'lmasin? Razmerlari 45 ga, bu yog'i 35, 30. Har xil ekilishiga qarab, joyga, tushiga qarab turib moslashtiriladi. Shunaqa. O'rtalariga ko'chatlar qilib qo'yganmiz, gul ko'chatlari bor. Shu endi xaridorlar kirsa 2-3 tadan qo'shib beramiz, misol uchun. Bonus hisobida. Bonus hisobida, ha, endi shunaqa. Endi hozir tiplisani razmeri necha? Tiplisani razmeri aka bu yog'i 6 metr, bu yog'i 30 metr. Nechta bodring ketdi? Bu yog'iga bir 400-500 atrofida bodring ketdi. Shunaqa. Xudo xolasa 20 kun, uzog'i 1 oyda pishadi. Xudo xolasa nasib qilsa pishadi. Kechiroqda ekildi bular. Ekib qo'ydik. Yana boshqa tiplisamizda bor, uji gulladi. Uni ichiga ham ko'chat qilganmiz, hozir video davomida ko'rsatib boramiz, xudo xolasa. Gul ko'chatlari bor dedingiz. Bularni zakazga ham qilaverasizlarmi? Zakazga ham qilamiz, ha. Sortini aytsa, misol uchun, navini aytsa, topib, kelishib, qilib beriladi. U narsa behijolat qilib beriladi. Nimaga o'sish mumkin? Ha, qilib beriladi, ha. Gulni misol uchun, bizning sohamizda shunday nima, Tbilisi sohasida nima bo'lsa-ki, kelishilgan nimada ochiq maydonlarga misol uchun qilib berishimiz mumkin, sepma ko'chat qilib berishimiz mumkin. O yozgi paytlarda kuzda ko'chat kerak bo'lsa kuzda ana qilishimiz mumkin. Telefon orqali bog'lanib kelishiga anaqada qilina oladi. Nimasi yo'q. Ha, bemalol ko'rib. Bu pomidor sepmasi. Ha, naryadaylar gullar. Chinni gul, har xil gullar. Endi ko'proq ayollar shug'ullanadi bun bilan. Shular ko'chatlar bor. Ko'pchilik qiziqadi, aka xrizantema guliga. Ha, to'g'ri. Ko'rganmiz. To'g'ri, to'g'ri. Ha, ko'rganmiz. Qiziqadi, o'stirib beradigan bormi, yetkazib beradigan bormi dedi. Bemalol murojaat qilsa. Ha, murojaat qilsa bo'ladi, ha. Mana shu katta yo'limiz ikkita tiplisaning o'rtasiga qilingan. Bu ham aqlli katta yo'l. Shu sop qo'yiladi. O'zi termostati bor. Gradusga qo'yganda o'chadi. Yana tushgandan keyin yana yonib, avtomatik ishlaydi. Yaxshi tejamkor. Bu katta yo'llar necha pulga tushishi mumkin endi? Ularni endi ketgan materialiga, lisiga qarab ustalar bor, o'zimiz akamiz bor, yaqin yasaydigan, yaxshi pul beradi arzon ular. Mana shu necha pulga tushgan premyerni? 13 millionga chiqdi, mana shunaqa chiqdi, ha. 600 tiy, 700 tiy tiplisadami?
Mesela animal soğudu ya mı? Issiq uşa bir arada. Issiq uşa bence makul. Şimdi materyali kara. Bu içi eski raw materyal da kılıngan için. Çarzı raw çıktı. Eğer yangi raw materyal bulsa içi yukarı buladı. Naklar. Şimdi telefon nomborunu veriyoruz. Bağlanış orada. Böyle. Bana bu başka tiplisemiz. Bana bu yam 600 tiplisi. Bu yada bana bir soru için. Bunda yam Fantino uruğumuz var. Uçatımız. Nariyaga rekord. Nariyaga yana sedir. Yana başka navlarımız var bunda yam. Nariyaga aşkı vakit çeştirgen uruğumuz an var nariyaga. Onu yam hazır yakından kürsetemiz. Bu yada Balgariski'yle ekip koyuyamız. Super lastikçe. Yani bir de tiplisemiz de var. Balgariski, Harkil Ferrari, Lotto, Hamas'tan var. Yo, Musa, kürsatamız da olasın. Pomidorlarını yakından kürsat arayalım mı Rahmet'e? Bu pomidorlar Runner, nereye tamamen geçe? Runner. Hoştan boyu nereye vardan za, o nereye alamine. Her hal sorttan bar bir de yan. Çeneye oturken bir yan, ekşiye tayyir bana. Eksek yürüdü daha olasın. Şimdi meyadan badringimizi kürsetelim. Bu aşkı vakı çeştirirken badring iken öte başka çabı. Bunu birinci metta kılışımız uruğunu birgen. Yok, hasılını hali görmedik. Şimdi bura birgen zekasiye kibirin de bir. 3000 de birgen şunu kli yapız ona kibir yapız. Hizmetini bir adı. Bakilerini yani böyle çete şeyimine polvon küçet bularak ya. Şimdi yani bir tecrübe kılı ürgen işi gireyim ikin. Yok, uruğudan çatıştırken benim bunu bilişimce. Ha, gibrit kılıp uruğudan çatıştırken. Sortu neyem bilmedin ne demedik yani sortunu, soramadın. Daha olasa bir başka vardı ya kadarıyla iyiydi. Daha olasa ha, şimdi. Yakşı bulsa gerek, tamırı, şu, rumajlanışı yakşı bulsa gerek, başka vardı ya. Hala ki bak vat ola diyor. Çünkü çeştirirken bu sefer uylak koyarın. Normalde hasılı birisi gerek. Şimdi bundan abur. Sonra apayamız 5-6 da ilk yanı. Onlarla. Yani bunu onlara tayyara gelişki. Nereye de pitropkelerimiz var. Sipmeler. He. Yo, bunlar şimdi misal için çekilenge miktarda uzumuz kılamız. Şimdi Mart'tan ki yaşına kılıp sepme kılıp kıbirişimiz mümkün. Lekin açıklı inmeler ya. Lekin hazır ya satta diyen köçet yok hazır mı kılıp. Büyan badırın mı? Ha, büyan badırın. Büyan forte bu. Bu hal yaş. Yani üçüncü belgini çıkar yap yaprağını. Her kıl etapta ya. Ha, etaplar ha. Şey yaş yıkarıp, çislas yıkarıp, iki adıyon payet yıkarıp. Bu vakti ise köçetimiz var. Ha, şerayet yıkarıp. Çünkü köçetin iki adıyon yaşı var da. Katta küçet var, yaş küçet var. Yaş küçet deyseniz tez rağ yürüyüşü mümkün. Şimdi o da karıp bugün küçetten sekir rağ rövajlanadı. Şu tam olama, hemen sen mevsumu var, uza şimdi yarışanma oladı. Köpçülük ekiyatken de hata kullanıyor. Madreyni, hamidolini. Ekiyatken de ne yahamet verişi? Ekiyatken de asasen şu namligi ya, ıssıklığını şu vaxtada kılışke, şarayet kıbırış gerek de muhut kıbırış gerek. İlk pasaj 10, 10'dan çüşme şu badırın güçet nazik oladı, pomidorun solcu 10 deyem rövajlanadı. Asosan şu, nümesige itibar veriş gerek, parvarış gerek. Azukaları gerek, tamır, ildizleri rövajlantıra diyon, doğrularını veriş gerek. Yaşı firmanı doğrularını veriş gerek, yara solcu. Badırın yan hasılı girgen de yara firmanı kalsiye yaşınmalarından verirse yaşı rövajlanadı. Yaş payıda asosan tamırı geçlenadı. Şu azıqa yer verildi. Bir iki de cahide gördüm. Logi bulan iki de şey geldi. Ha. Yok yok. Onu yani görgenmez bilmeyen adamlar ilkken onu da bulmaydı. Ben de tamırı kısılıp kaladı yok. Tamırı çıkartmaydı. Öyle adı köçet. Onu hasta havayla köçetini alıp tamırını geçip salafanını geçip ilaç bulsa bir gömüsten yarım kilodan taşıp 100 gram 400 gramdan taşıp durup geçse hosildorchiligi o'ta yaxshi bo'ladi. Rivojlanishi. Mana bitta savol. Oddiy yerga ekkan bilan diagomusda yetishtirilgan hosilning farqi qanaqa? Farqi bo'ladi. Farqi o'tgan yil ekib ko'rdik. Farqida hosilning sifatida ham farqi bo'ladi. Keyin
ekilgan kunida ham ertaroq pishishi mumkin misol uchun. Nimaga? Tomir qisilmaydi. Yerga sirasi o'tib ketguncha begumusga borib, sekin pala yozib tomir rivojlanguncha jicha o'ziga kelib oladi. Sirasi yerga kelib qo'ysangiz, u boshqa narsa, qattiq joyga tushib ketish qiyin bo'ladi. Moslashib kirib ketadi. Lekin begumusda ham qandaydir o'ziga yarasha nimalari bor, oziqalari bor. Tabiiy unda. Begumusda o'ziga ekib hosil olsa ham bo'ladi? Yo'q, yo'q, unda bo'lmaydi. Uni misol uchun shularga ham begumus qo'shilgan. Misol uchun unga 2%, 3% begumus qo'shamiz. Nimaga? Ildizi yaxshi rivojlanadi, kasallik bo'lmaydi, tezroq rivojlanadi, palagi ham baquvvat bo'ladi. Uni mana shu stakanni polni to'ldirib begumus qilsa ham bo'lmaydi. U hamma narsani miqdorida bo'lishi kerak. Oziqa sifatida foydalansa bo'ladi. Ha, oziqa sifatida foydalansa bo'ladi. Ha, foydalansa bo'ladi undan. Endi yana bitta ko'pchilikni qiynaydigan savol, bu ko'chatni ekkandan keyin o'zi simqur adabini beradi bular. To'g'ri, to'g'ri. Ha. Unga qanaqa chora qilsa bo'ladi? Unga endi zooaptekalarga boradi, o'zini beradigan dorilari bor, atrofiga sef qo'ysa ham bo'ladi, har xil apparatda sef qilsa ham bo'ladi. Shu orqali yo'qotiladi. Ekishdan oldin iloji bo'lsa, bir qator dezinfeksiya qilgan ham ma'qul. Va o'zini Nurel degan dorilar bor, har xil dorilar bor, zaharli dorilar ekishdan bir hafta, 3-4 kun oldin yaxshi yerni haydatib turib, kun issig'ida shuni sepsa, libo'y nima o'ladi, hasharot nima o'ladi. Bitta shabada beradi, eshigini portishkalarni ochadi, ekadi. Eksa keyin yaxshi bo'ladi. Simqurt hammasi o'ladi, xolos. Endi shunaqa. Endi telefon qilib tushunmagan joyini bog'lanib so'rasa, o'rgatamiz. Qo'ldan kelgancha o'zimiz yosh bo'lgan bilan shu tibbiyot sohasida katta bo'lyapmiz. Shuni non tuzini yeb yuribmiz. Ko'chatlar mana ekishga tayyor mana. Bo'y basti, hamma yo'q joyda. Tomirlari kasallanmagan misol uchun mana. Hamma yo'q yaxshi. Begumus aralashtirib ekilgan mana. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube obunachilari, hurmatli dehqonlar, mirishkorlar, Rekus kanali obunachilari. Mana bugun xudo xolasa 1000 kvadratli maydonimizdamiz. Ismim Temurbek, Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglari bilan shug'ullanaman hamda daromad qilaman. Umumiy maydonimiz 7000 kvadrat maydon bo'lib, shundan 1000 kvadrat maydonida hosillarga qisqagina reklama qilib tushuntirib o'tamiz. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglari nima, begumus nima, undan qanday daromad qilish kerak, qanaqa qilib foydaga kiriladi degan tushunchalarni berib o'tamiz. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglari dendrobena hamda boshqa chuvalchanglardan farq qilib, Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglari har haftasiga tuxum qo'yadi. Bitta tuxumidan, bitta lichinkasidan 15-20 tagacha bola chiqadi. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglari o'zidan begumus ishlab chiqarib, bu dehqonlar, mirishkorlarimizga juda ham tabiiy foydali o'g'it hisoblanadi. Begumusga ekilgan mahsulotlar, misol uchun o'sha dala ekinlari o'zidan tabiiy mahsulot ishlab chiqarib, hosildorlikni 30%gacha oshiradi hamda 2 hafta oldin mahsulot pishishiga yordam beradigan, turtki beradigan narsa begumus hisoblanadi. Begumusga hozir butun dunyoda, butun Yevropada talab ortib boryapti. Bundan buyog'iga olinadigan hosildorliklar tabiiy mineral o'g'it bilan olingan mahsulot talab kuchayyapti. Shundan man sizlarga mana Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglarini ko'rsatib o'taman. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglarimiz butun O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatlarimiz bor hamda qo'shni davlatlar, qo'shni respublikalar, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston respublikalariga ham dastavka qilib beramiz. Hozirda mana ishlab chiqarilgan begumuslarimizga talab juda ham ortib ketyapti. Qozog'iston respublikasiga hamda Tojikiston respublikasi bilan hamkorlik qilib boryapmiz. Allohga shukr, yetishtirgan begumuslarimizni xudo xolasa mana
Qozog'iston hamda Tojikiston respublikalariga eksport qilamiz. Hozirda 1000 kvadrat maydonga joygan joyimizda syomka olib boryapmiz. Bundan tashqari o'pchi 7000 kvadrat maydonimiz bor. Xudo xolasa bahorgi mavsumga 1000 tonna diagonimiz eksport qilmoqchimiz. O'pchi umumiy hisobda Qozog'iston hamda Tojikiston respublikasiga xudo xolasa mana sizlarga Kaliforniya qizil yomg'ir chuvachanglarini ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana Kaliforniya qizil yomg'ir chuvachanglarimiz zichligi juda ham a'lo darajada. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvachanglari mana xuddi shunaqa qizil hisoblanadi. Ko'pchilik dehqonlar, mirishkorlar Kaliforniya qizil yomg'ir chuvachangi deb dendrobena chuvachanglarni olib qo'yibdi hamda uni ko'payishida o'ta sal ozgina adashib qolishibdi. Shuning uchun Kaliforniya qizil yomg'ir chuvachanglarini olayotganda adashmanglar. Mana hozir bizda 7000 kvadrat o'pchi umumiy maydonimiz bo'lsa, bemalol murojaat qilinglar. 200 kvadrat, 400 kvadrat, 500, 1000 kvadratgacha qabul qilaveramiz zakazlarni. Butun O'zbekiston hamda qo'shni davlatlarga xizmatlarimiz bor, yetkazib beramiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Hamda 1 kvadrat Kaliforniya qizil yomg'ir chuvachangimiz 2 ta banan korobka hisobida bo'ladi. 1 kvadrati 500 ming so'mdan Kaliforniya qizil yomg'ir chuvachanglarimizni diagonuslarimiz 05 setkada elangan, sifati a'lo darajada qoplangan. Sifati vaqtincha zo'r eksport varianti 1200 so'mdan bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Butun O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatlarimiz bor. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvachanglari o'zidan ishlab chiqarilgan diagonusi yerga solinsa, selitra karbamidga qaraganda hosildorlikni 30% oshirib beradi. Misol uchun mana o'tgan yili shogirdimiz hamda do'stimiz 1 gektar piyozga solib o'zining daromadini ko'rdi. Bu namuna hisobida hammaga ko'rsatdi, YouTube tarmoqlariga joyladi, ko'rildi. 1 gektar piyozga 6 tonna diagonus olib ishlatib, o'tgan yilgiga qaraganda selitra karbamidga qaraganda 30% ko'p hosildorlik oldi. Undan oldingi yili 80 tonna olgan bo'lsa, piyoz gektaridan bu yil 130 tonna oldi. Allohga shukr, mana diagonuslarimiz hozir talab kuchayib ortib ketyapti. Hozirgi kunda telefonlar bo'yapti, qo'ng'iroqlar bo'yapti. Yetkazib beramiz. Qo'ldan kelgancha xizmatlarimizni ko'rsatyapmiz, o'zimiz bilgan bilimlarimizni o'rgatyapmiz. Bemalol murojaat qilinglar. Ayniqsa bu Kaliforniya qizil yomg'ir chuvachanglari mana hozirda mana yomg'irda ko'payishi juda ham a'lo darajada bo'ladi. Mana Kaliforniya qizil yomg'ir chuvachanglari hozirda mana o'zi yomg'irda belvoq qo'yib tuxum qo'yibdi. Lichinka. Mana shu belvoqlari tuxum hisoblanadi, ichida tuxum qo'yadi. Qo'yilgandan keyin bitta tuxumdan 15-20 tagacha chuvalchang chiqadi. Hamda har hafta tuxumga kiradi bu Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglari. Dendrobena hamda boshqa chuvalchanglarga qaraganda bu ko'payishi zichligi juda ham a'lo darajada bo'ladi. Uni asosiy oziqasi mana mol go'ngi, qo'y go'ngi, ot go'nglari hamda uydan chiqayotgan oziq-ovqat mahsulotlari pomoylarni juda ham xush ko'rib yeydi. Ayniqsa piyozlarni juda ham xush ko'radi. Ko'payishi juda ham a'lo darajada, tez ko'payadi. Ana hozirgi kunda hamkorlarimiz murojaat qilyapti. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvachanglarini yetkazib beramiz. Teplitsalarga yetkazamiz, dala maydonlariga yetkazib beramiz, tarvuzlarga solinyapti, qulupnaylarga. Judayam buni hosildorligini ko'tarishda judayam a'lo darajada bo'ladi hamda foydasi juda kuchli. Eksportga chiqaman degan dehqonlarga
maslahatimiz begomizdan foydalaninglar. Kim karbamid, selitra, amafuslarni qimmat narxda sotib olib turib, uni tabiiyligini yo'qotgandan ko'ra begomizdan arzon hamda unumli hosilni olib, qimmatga sotib, toza tabiiy ham hosildorligini oshirib, vatanimiz ravnaqiga hissalarni qo'shgan bo'lasizlar deb hisoblaymiz. Bemalol murojaat qilinglar, sog' bo'linglar. Pastda telefon nomerlarimizni ko'rsatib o'tib ketamiz. Hammaga omad, ishingizga rivoj, omad, barokat bersin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.